ovozingizni eshitishni istamayman. Sulton xonim, tortishuvning hech kimga foydasi yo'q. Aksincha birga bo'lib, bir-birimizni qo'llashimiz lozim. Volidamning o'limiga sababchi bo'lganlarga qo'llarimni uzatmayman. Sumbul og'a, Marjon og'a, hukmdorimiz safardan qaytgunlariga qadar Shoh Sultonning saroyiga kirishini taqiqlayman. Qo'lingdan kelmaydigan ishlarni gapirma Mikrimov. Haqqing bormi menga taqiq qilishga? Hukmdorimizdan bo'lak hech kim meni bu saroydan quvib chiqara olmaydi. Men boshqa sulton xonimlarga o'xshamayman. Mening ismim Mehrimon Sulton. Xurram sultonning qiziman. Sizni nafaqat saroydan, istasam poytaxtdan ham haydataman. Kim menga qarshilik qila oladi, chiqsin oldimga ko'rib qo'yay.